Assalomu alaykum. Instagramda Kokosh taxallusi bilan tanilgan 33 yoshli bloger Komila Abduqodirova Toshkentdagi Med Konsultant klinikasida o'tkazilgan operatsiya oqibatida og'ir ahvolga tushib qolganligi haqidagi xabarlar ijtimoiy tarmoqlarda muhokamalarga sabab bo'lmoqda. Dokumenti yo'q bo'lgan insonlar mana operatsiya qilgan, institutda o'qigan, операционный ga kirishi mumkin emas bo'lgan insonlar операционный da shu qo'pol qilib aytganda qassoblik qilgan. O'shaning uchun hech qanaqa, даже qo'linglarni привязка qilgani ham bu yoqqa kelmaydi. Ayni paytda Kun.uz bemor va uning yaqinlari bilan vaziyatga oydinlik kiritish maqsadida bog'landi. Bu liposaksiya va abdominoplastika operatsiyasi pediatr, stomatolog hamda tajribasiz talaba tomonidan olib borilganligi aytilmoqda. Operatsiya jarayonida ikkinchi kursda o'quvchi Doston degan o'quvchisi, Doston degan bola kirgan, hech qanday hujjati yo'q, ordinator bola ishtirok etgan va operatsiyani o'sha shogirdlar bilan birgalikda qilgan. Operatsiya 8 soat davom etgan. Shaxsan vrach o'zlarini давления si oshib, operatsiyaga qatnasha olmasdan stomatolog vrachi taklif qilgan ekan va bu vrachi hech qanday hujjati va bu klinika bilan договор i bo'lmagan ekan, ya'ni bu klinikada ishlamaydigan vrach va shogirdlar, studentlar operatsiya qilgan bo'lib chiqdi. Bir oydan buyon davom etib kelayotgan, uch marotaba qaytadan o'tkazilgan jarrohlik amaliyotlari jarayonida bemorga hattoki kasallik tarixi ochilmaganligi iddao qilinmoqda. Assalomu alaykum, Nihola opa, Komila, efirdasizlar. Assalomu alaykum hammaga. Bu joyda umuman diplomi bor vrachlar umuman yo'q, studentlar operatsiya qilar ekan. Man ham bilmay qoldim. 25 kun yotganimda man har xil narsalarni ko'rib, eshitib, bilib, har bitta mana bu informatsiyalar 25 kundagi bo'lgan narsalar Instagramga chiqayotgan. Man buni gematoma deb o'ylaganman, bu nekroz. Nekrozligini ham manga вообще o'zimni tanish vrachlarim aytdi. O'shandan keyin bu janjallar shu apparat qo'yish uchun edi. Bu apparat ham mana 4 soatdan beri ishlamasdan yotibdi, qornimga ulangan. Manga Yuz mana. tozalik, infeksiya tushmasligi kerak, lekin bu 4 soatdan beri o'chiq, ishlamayapti. Necha kun Mana bo'ldi qo'yilganiga? suv olinmayapti. Bugun bu uchinchi kun. Bu 24 soatdan 72 soatgacha turishi kerak. Kecha buni olinglar desam, yo'q, 3 kun turishi kerak degan, lekin bu qonunda 24 soatdan 72 soat ichida olsa bo'ladi. Hattoki jag'ini operatsiya qilganda bu yog'iga ham travma berib, qiyshaytirib qo'ygan. Gapirishga qiynalyapti. Malakasi, tajribasi yo'q vrachlar qilib, hattoki studentlar operatsiyaga aralashib, singlimizni og'ir ahvolga olib kelib qo'ygan. Buni orqasidan reklamadan kelgan qizimiz 20 million pul to'lagan, ularni esa YouTube kanalidan ko'rib operatsiya qilganligini vrachlarni o'zi aytgan, birinchi marta qilyapmiz deb. Iltimos, bu klinika singlimizni oyoqqa turib ketishi uchun qonuniy chora ko'rib, sizlar ham yordam beringlar, chunki oyoqqa turishga ancha muddat kerak bo'lar ekan. Bular esa buni xohlamayapti. Bu klinikada sanitariya umuman javob bermaydi. Operatsiyadan keyin hamma kirib chiqadi, операционный palatalarga javobgarlik yo'q, hech qanday kvarts, sterilizatsiya degan narsa yo'q. Bemori umuman sog'lig'iga nisbatan sanitariya qoidalari yo'q va vrachlar, afsuski, mana shu xonada обход davrida qo'lida sigaret bilan kirib, bemor bilan gaplashib o'tiradi. Послеоперационный bemorlar, albatta, SES xodimlari va Minzdrav bunga chora ko'rishini so'rab qolamiz. Med Konsultant xususiy klinikasi bu amaliyotni bepul o'tkazganini, yuzaga kelgan holat esa bemorning operatsiyadan keyingi tavsiyalarga rioya qilmaganligi oqibatida kelib chiqqanini ma'lum qilgan. Ayni paytda klinikadan izoh olishning imkoni bo'lmadi, sababi ichkarida sog'liqni saqlash tizimi hamda prokuratura organlari tekshiruvi ketayotganligi sababli bu yerga hech kimni kiritishga ruxsat berishmadi. Aytish kerakki, so'nggi vaqtda O'zbekistonda abdominoplastika operatsiyasi ommalashmoqda. Jumladan, 2020-2023 yillar oralig'ida plastik xirurgiya sohasidagi bunday operatsiyalar soni O'zbekistonda 30-40 foizga oshgan. Ayrim tibbiy klinikalar faoliyati o'rganib chiqilganda haftasiga 3-4 marotaba shunday amaliyotlar o'tkazilayotgani ma'lum bo'ldi. Eslatib o'tamiz, 2024 yilning dekabr oyida 45 yoshli aktrisa Halima Ibragimova ham shunday operatsiyadan keyin vafot etgan edi. Voqealar rivojini biz bilan kuzatib boring, salomat bo'ling.